Endi siz aytganingiz aytyapti. Bo'ldi, tushundim. Dumba sal bujurlagandan keyin piyozni to'kamiz. Ustidan keyin go'sht. Nima dedingiz buni amerikanskiy nomini? Mamarayim To'rayev degan ovqat. Shuni ko'taring. Ko'taring mana. Endi qo'zg'ashim ol. Yaqinlashdim. Avvosatma. Aka, mana qarang. Aralashtiring. Dilshodboy, bir daqiqa. Ko'rdingizmi, biz dashi bor-ku, hanuka o'tinni ham peshatga ishlatamiz-da. Ko'ryapsizmi? Yangi peshatga taqdingizmi? Bu yo'q, bu hozir. Ya almashtiradi-da. Boyagi peshatga. Ha, shunday. Ha, buni masalan shuni assalomu alaykum do'stlar. Albatta bu TikTokka, YouTube'ga обязательно qo'yiladi. O'zi qo'yib ketyapmiz kontentlarimizni. Bugun yonimizga Amerikadan TikTokda eng katta donatorlardan, endi ismini aytsam hamma taniydi, endi o'z ismi bilan yurmaydi. O'z ismini endi bizlar bilamiz. Tanishlar keldi, mana kelaman deyishdi. Keldi hozir obdon joyida, bu yerni o'zim ko'rsam hozir. Bugun bitta ovqat qilib beraman deydi. Keyin aytdim, men charchaganman o'zi kelganiga. Bir 2 kun bo'lgani yo'qdi. Bugun mana biz keldi 1,5 kun. Charchaganman degan uchun men o'zim aytaman-da Akbar shu turishda qilsangiz dedi. Men aytganda ovqat bo'ladi deb turib, bozorga borib go'sht oldik aktivda. 3 kilolar bor. Dumbasi bilan. Hozir mana yerda menga bering-da bitta. Men o'z sizlarni ham bitta olayda. Mana bu yoqda hozir Assalomu alaykum. Dilshodboy, Dilshodboy salatni boshladi. Endi ahamiyat bermaysizlar. Borib biron joyda o'tiramiz degandik. Keyin plan qildik, o'zimizda qozon bor, tayyor qozon bor. Qo'l bola yaxshi. Ana bor, qo'l bola. Mana endi bizni radnoyimiz. Assalomu alaykum. TikTokda taniydi. Endi barcha ismini Akbarjon do'stimizning qadrdonlari mana bugun Amerika Qo'shma Shtatlaridan o'zimiz vatanga, O'zbekiston davlatimizga keldik, Toshkentga. Eski do'stlarni yig'ib olib o'tiribmiz endi. Restoranda o'tirsak ham bo'ladi, bilaman. Kafeda o'tirsak ham bo'ladi, bilaman. Lekin Akbarni juda ham qo'li shirin. U narsani biz bilamiz, yillab, 20 yil davomida bilamiz. Ana. Shuning uchun bugungi holatda shu narsaga bir qaror qildikki, o'tirib bir qo'l bola, chiroyli biz yana bitta tomoni bor-da. O'zi kelayotganlarda aytdi, Akbar borganda men o'zim sizga bitta ovqatni pishirib beraman degan gapingizni bilamiz. Bilaman, lekin bugun emas. Ertaga kunga bo'ladi. Bugun dedi. Bugun siz qilib berasiz. Mayli. Bugun mana bu endi Davron akam. Assalomu Bu yoq aytmaymiz endi, bu yoq rahbar odam. Endi mana yog'ni ana qildik. Mana go'sht tayyor turibdi, lekin biz hali go'shtni tashlamaymiz. Bu yerda hozir biz kartoshkani tashlab, ana bir qizartib olishimiz kerak. Mana bunday. Yog'imiz sal hali ham slab ekan. Lekin bunda bir qizaradi-ku. Birdan hammasini tashlanmaydi, chunki qizarib olish kerak. İçini ko'ryapsanmi yonishini? Bizni videochi ham soqov ekan. Ya zo'r ya albatta. Mana bunday qizartirish kerak. Qizaradi-ku butun o. Olib ikkinchisini tashlaymiz. Bundan keyin o'pshi qilingandan keyin bu narsa. Bu hozir kimlar aytishi mumkin, qozon kopga o'xshab qilinar ekan, yo'q, u tariqada emas. O'pshi bo'lgandan keyin bundan ham yog'ini sal chiqarib olamiz. Vaqtinchalik. Chunki go'shtni yengilgina yog'da qaynash, qovrilish kerak-da. Ularga qizil bo'lish kerak-da. Bundan keyin biz mana yog'ni chiqaramiz buni. Boyaga gap. 10 qo'lga peshatga taqasiz deydik. Layla go'sht. Tashit hozir. Yaxshi, yengil ketdi. Boshlatma. Bu ko'ring qani bir. Mana oyoqni bir yoqilib qoldi. Mana. Endi Ko'pdan ochib, bitta yengilgina qizargancha ushlaymiz buni. Qizaradi. Keyin sal yog' maraqdan to'kamiz qizargandan keyin. Hozir o'zim yog'i ham bor. Mana. Biliq. Qozonni ichini olinglar, qozonni ichini. Juda go'shing ham jalab. Qozon to'lib ketar ekan. Qozon ham
kichkina qozon emasdi. Katta qozonku. Evet. Tamam, go'sht yumlarına. Ne küçükler göz bo'ldi. Oh, hani. Dilshod. Mana sen aytding-ku, tilladay bo'lsin deding-ku. Tillaranga Tilla kirib. bo'ladimi? Ya eng qizig'i borku, mana trikoni yopib olganmiz. Yerib ham ketdi. Yerib ketdi. Endi Endi borku, oxirida mana shu qo'yib joyida, yuborasiz. jigarim shu joyida piyozni solamiz. Oh. Piyoz solinadi. Aha. Mana. İşte odam kerak endi. Endi qanaqa ishga odam kerak. Самое главное, orasidan ham bor. Bolgars. Nimagaligi uchun shuni kimdir agar to'g'ri tutib turib nimaga shuni solindi, shuncha ko'p solgandik, 2 dona nimaga solinganligini aytsa, unga sovg'a bor. Aynan Amerikadan og'aynimiz sovg'ani atib shuni aytgan ekan. Ha, radnoy to'g'rimi? Hozir dam olyapti va aytdi, agar kim bilsa dedi mana qara 3 ta. Bilgan biladi, bilmagan. Nimaga solinishini kim aytsa mana qaraman. Oddiyda mana bitta ikkita anani bolgarskini ichiga solingani nimaga dedi. Men nimaga desam shuni kim aytsa dedi. Bitta iPhone olib kelgan ekan. Nechligini bilmadim, shuni sovg'a qilib ana qilaman deb aytdi o'zi. Endi gapni ochib, men shuncha ovqat pishiraman, men ham bilmayman nimagaligini. Tagida qoldiraymi, ustida qoldiraymi desam, qo'lni qo'zg'asangiz ham bo'ladi. Nimagaligini dedi, buni deyapti, cho'ponlar tog'da pishirganda, aynan qo'y go'shtdan bo'layapti hozir. Qo'y go'shtini o'zi bo'layapti, cho'ponlar tog'da pishirganda aynan shuni o'zida bo'lmasa, Sovuradi. agoroddan kunimizni agoroddan ko'tarib kelar ekan. Nimaga ko'tarib kelar ekan? Buni sababi bor ekan. O'g'irlab kelmaydi ekan, ko'tarib kelar ekan. Nimagaligini endi agar endi hozir videoni yarimda aytib, bu menga aytmay hayron qoldim. Men shunaqami ekan dedim. Mayli, endi shu hozir endi bu men lekin shuni bildim nimagaligini, aytmay hayron qoldim nimagaligini, bor kimligini qilar ekan. Jinnicha bo'lar ekan. Mana sizga ham bu ham katta pashta oshpaz boyagi Furqatdan aytgan buni ikkita bolgarskiy nimaga ustiga tashlanar ekan? Siri bormish. Ayting, zakovatda ham aytadi-ku. Tasavvur qiling. Cho'pan, bu cho'pancha hisoblanadi. Bitta qo'chqarni so'yadi-yu. So'ygandan keyin go'shtni pishirayotganda aynan mana borku bozordan sotib olmaydi ekanda, qo'shnisini naraqda ekilganini 2 donani yulib atib tashlar ekan ichiga. Men shuni aytib ketaymi-chi. Endi hozir telefonni o'zim olayin, noinsoqlik bo'ladi. Nimaga shundan 2 donani ko'tarib kelib qozonga tashlar ekan? Nimaga? Yozsin kommentariyaga. Mana zakovat nimaga aynan cho'pon aynan manoni 2 donani ko'tarib kelib mana Dilshod oqtarib kelgan ekansan, mana ovqatimiz tappa-tayyor. Ko'ryapsanmi? Mana qizil bo'lib. Tagida dedim-ku, bu zirvak, bu yog'i. Hozir suzamiz buni. Bu tomonga o'tib oling endi siz. Ajoyib. Endi buni chiroyli qilib turib suzamiz jigarim. Aha. Mana qarang, go'shtlarni bunday qilib. Yani kartoshkani asli chekkasiga qo'yish, chakkasiga qo'yadigan bo'lsak, unda bu cho'panskiy emas, qozon kabobi bo'lib qoladi. Biz hamma pishirayotgandan o'zi aytib, qozon kabobi. Yo'q. Bunda kartoshka chala pishgan kartoshka yeyapti-da o'zini anasi. Go'shtini yeyapti. Oh, bo'la nima bo'ldi. Mana bu yerda bunday qilamiz. Voy, nega o'ylayapti? Sizga qanday bilinyaptimi? Zo'r. Voy. Mana tagidagi qolgan o'zi anasi yog'i. Bu Samarqandda bilasizmi nima deyishadi? Shirasi. Ana nima deyiladi? Zig'ir yog' deydi-ku. Zig'ir yog' degani shu joydan kelib chiqadi. Mana qo'yni yog'ini bu yoqqa ursang zig'ir yog' bo'ladi. Lekin bundan ham bir cho'mich agar xohlasangiz bu yoqqa solishingiz mumkin. Nima deysiz? Fikringiz sizni? Ya zo'r bo'ladi, mayli kun. Menga qolsa solardik. Mayli.
gapiradigan. Birinchi setkadan undan chiqaraylik-da buni. Mana. Kartoshkani anani bir chekkasiga terganimiz yo'q, chunki piyozlar so'rasida. albatta bu zelinlarda bu anisi. Agar soladigan bo'lsak-da, o'sha buyog'i ani bo'lib ketardi, qozonka bo'lib ketardi. Bu qozonka bo'lib emas. Go'shtni boya bir suzganimizda ham ta'mini ko'rdingiz qanaqaligini, silliq pishganligini. Mana qarang, bunday qilamiz. Bu asosiy priprava. Mana bu Bezakmi? Ha, bezak. Bezak bu yerda aloq. Perch, ana shu perslik gap keldi. Perslikka yangimi deyapti? Perslikka yangi. Men bir odatim bor, shu ana nima edi, negativlarga ham ish qoldirmayapman-da. Menga og'ang nima deydi, amerikalik Akbar, siz hamma narsani toza qilasiz ishni, sizga negativ ham qolmaydi. Negativ ish bo'lsin. Ana yuradi. Men aytaman, bizga yo'q. Biz hamma narsani tom toza qilamiz. Bugunni o'zida mana bunday qilamiz. Mehr tomchisi, voy. Qanday? Zo'r. Bitta ta'mini ko'rib bersin-da standartlar. Qo'yniki lekin mol emas. Nima fikr? Yani bismillah. Mazza. Qara. Nima fikr? Aşağı. Toshnami? Akam lekin toshna yolg'on gapirmaydi, chunki Michelin ham ana o'qigan. Dil aciz. Toshnami? Gap yo'q. Mana 5 baqa. albatta sizlarga osh bo'lsin. Rahmat sizga. Peshitkam yechaman endi. Endi yeysiz bo'ladi. Bu yoqqa tulka ye. Rahmat Sizga hammaga. kattakon rahmat Dilshodjon. Hammaga. Faqat yeyish kerak endi. Jigarim siz ham sizlarga